Suriyada fuqarolik urushi kengayib bormoqda. Suriya va Turkiya chegarasining har ikki tomonida yaqinidan ayrilgan oilalar. Suriya shimolida turk askarlari kurdlarga qarshi jang qilyapti. Ozod Suriya armiyasi degan yana bir guruh esa 2011-yildan buyon hukumat kuchlari bilan olishib keladi. Turkiyaning Rayhonli shahri ikki o't orasida. Yanvar boshidan beri otishma va portlashlarda bir necha kishi halok bo'lgan, jarohat olganlar ham ko'p. Mana bu qizaloqning bobosi raketa hujumida halok bo'lgan. Otam go'sht olishga shahar markaziga borgandi. Mashinada onam, xolam va qizim ham bo'lgan, deydi marhumning o'g'li Husayn. Uning oilasi Suriyaning Afrin shahridan zo'ravonlikdan qochib Turkiyaga kelgan. Afrinda nimalar bo'layotganini bilish qiyin, chunki jurnalistlar u yerga deyarli kiritilmaydi. Amerika ovozi muxbiri Turkiya rasmiylari bilan qo'shni shahargacha yetib bora oldi. Anqara o'z chegaralarini kurd jangarilaridan himoya qilayotganini aytadi. Suriyalik jangchilar esa kurdlarni mustaqillik e'lon qilishdan to'xtatmoqchi. Suriya ichida kurdlar qanday qilib o'z davlatiga ega bo'lishi mumkin? Bu bo'lmaydigan narsa, deydi qo'mondonlardan biri Nodir Darvish. Aholi orasida ham, harbiylar orasida ham talafotlar bor. Etnik ziddiyatlar avj olmoqda. Afrinda olingan suratlarda namoyishlarni, jarohat olganlarni ko'rasiz. Turk rasmiylariga ko'ra, shu hafta qochqinlar lageriga tushgan raketadan yana 3 kishi halok bo'lgan. Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.